Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun yana Boburnomadagi ba'zi bir so'zlar xususida so'zlashamiz, suhbatlashamiz. Fikrlaringizni qoldirasizlar. So'nggi paytlarda juda ko'plab menga yozilgan kommentariy deyiladi, sharhlar yoki bo'lmasa berilgan takliflar. Boburnomani qo'lga olgim kelmaydi, lekin baribir domla tez-tez chiqish qilib turing degan takliflar bor. Bugun qari so'zi haqida so'zlashamiz. Boburnomada juda ko'p marta ishlatilgan. Bundan bir necha muddat ilgari biz ilik so'zi haqida so'z yuritgan edik. Qari so'zi ham o'shanda juda ko'p marta uchraydi. Ilik so'zi haqida bugun yana bir marta qaytamiz ilik so'ziga ham. Demak, qari so'zi qanday ishlatiladi? Qari so'ziga men qachon e'tibor qilganman? Bundan 15 yilga yaqinroq ilgari o'sha Bobur ensiklopediyasini tayyorlash chog'ida ensiklopediyani ishlatishga menda xohishi yo'q unchalik. Chunki bu ensiklopediya hashar yo'li bilan bitgan kitob. Unda hech qanday moddiy mablag' hech kimga berilmagan, tekinga ishlashgan olimlarimiz. Qolgani ikkinchi daraja. Ana shunda Boburnomada bitta narsaga e'tibor qilganman. Mana shu Boburnoma mana qo'limda turibdi. Boburnomaning sahifalaridan bir joyda, ya'ni aniqroq voqealarni aniqroq ham aytib berishim mumkin, ya'ni 1528-yil voqealarida Bobur Hindistonda to'y o'tkazadi. Ana shu to'yda uning atrofida o'tirgan saroy tartiblari, diplomatiyaning o'ziga yarasha tartib qoidalari bor. O'sha Bobur aytadiki, shu o'tirgan joyida shunday bir so'zlarni keltiradi. O'ng qo'limda 5-6 qari teri turibdi. Boburnomada demoqchiman. Ya'niki To'xtabo'g'a sulton va askariy va boshqalar. Sol qo'limda esa deydi 5-6 qari. Yana teriga o'xshash, ya'ni gaplar mazmuni bir xil kelyapti. Muhammad Zamon Mirzo va boshqalar o'ltirdi deyiladi. Shunda bu yerda teri deyotgani nimaga? Ya'niki gaplar ma'nosi, ya'niki bu yerda qari deb qari so'zi kimga ishlatilyapti? To'xtabo'g'a sultonga, ya'ni Boburning tog'asining o'g'liga. Ikkinchisi esa qarida birinchi kishilar sanang, Muhammad Zamon Mirza tabiiyki Boburning kuyovi edi. Ya'niki Badduyuz Zamon Mirzoning o'g'li. Bu qari emas, hali Boburdan yoshi katta emas. Yosh yigit. Bu paytda Boburning o'zi 45 yoshda bo'ladi. Bobur qariga qo'shishimiz mumkin, lekin boshqalar qari emaslar. Ana shu yerda bu yerda nima uchun men eslayapman? Abdulla Azamning maktabi menga asqotgan. Abdulla Azam hozircha tirik, Boburshunos bo'lish istaganlar uchrashib, bu odamdan dars o'rganishi mumkin. Shu savol meni ko'p qiziqtirganda, keyin o'sha yerda teri noto'g'ri ketganligiga men amin bo'lganman. Buni keyingi nashrlarda tuzatsak bo'ladi. Lekin qari so'zining tom ma'nodagi hozirgi aytayotganimiz to'g'ri ma'noda qari so'z ishlatilgan joylari bor. Misol uchun 259-A qo'lyozma varaqda Bobur aytadiki, ya'ni Panjobni qo'lga kiritganidan so'ng o'sha Panjobda Boburga qarshi kurashgan Panjob hokimlaridan biri davlatxona asirga tushgandan keyin Bobur yoniga olib keladi. Bobur aytadiki, qari mabhut mardak so'zini ishlatadi unga nisbatan, biron bir so'z aytolmay puypaladi deydi. Tabdilda esa o'tgan safar va'da qildik, tabdilni qaytadan tayyorlayapmiz. Tabdilda esa boshqacharoq qilinadi. Bu ham to'g'ri berilgan. Hayratdan tili so'zga kelmay qolgan bu pastkash qariya deydi. Qariyasi to'g'ri, qari. To'g'ri ma'noda berilgan. Yana davom etamiz. Bobur o'sha joylarda, endi Panjobdagi joyini aytyapti. Yakamdoz ulug' darvozasi tarafi 7-8 qari bo'lg'ay. Puluravon salur yerining kengligi 10-12 qari bo'lg'ay deydi. Ana shu joyda e'tibor qilamiz. Bu yerda hind tilidagi so'z yonimda yo'q. Aniqroq hind tilidan olingan bo'lish kerak. Rus tilida kuruq so'zini beradi. Kuruq uzunlik o'lchovi birligi. Ruschasida aytadiki, Shirina dalini adin dva kuruq deb bergan. Inglizchasida yard deb bergan. Yard esa 91 santimetrdan ko'proq. 91 yarimga yaqinroq aniqroq aytganimizda. Mana shunday o'lchov birligiki, lekin buni o'zidan ham javob topsak bo'ladi. Boburnomani o'zidan topamiz. Mana o'sha joylarda 351-betda Bobur buni albatta Mubayin kitobida ham kengroq bergan.
aytadiki 4000 dir qadam bilan 1 mil bir kuruh onu Hind eli der. Dedilar bir yarım qari bir qadam, har qari bilki bordir 6 tutam. Har tutam 4 ilik, yana har ilik deyapti. 600 arzi bo'ldi, bil bu bilik. Endi qarangki, ilik bu yerda ilik degan. O'tgan safar ham aytib o'tdim. Ilik so'ziga qaytamiz deb aytganim sababi shundaki, ilik nima ekan? Ilik bergan 50 ga emas. Boshqa joylarda ilik bergan bo'lsa, ilik mana 4 ilik bir tutam bo'layapti. Mana shuni 6 tasi bir qari bo'layapti. Demak, Boburdan aytganimizdek, demak bu yerda aytyapti, qari bir yarım qarisi bir qadam bo'ladigan bo'lsa 5-6 qadamlar, ya'ni taxtdan uzoqroqda o'tirgan uzunlik o'lchov birligini bildiryapti qari so'zi. Shu bilan birgalikda, ya'ni ki yosh keksalarni ham shunday tarzda bildiradi. Hali Boburnomada o'rganiladigan so'zlar, o'rganiladigan mavzu juda ko'p. Buni nima uchun aytayotganim sababiki, adashmasam familiyasi Jiyanova bo'lish kerak. Aniq esim yo'q, juda ko'p yillar oldin ko'zim tushgan. Mana shu Boburnomadagi uzunlik va vaqt o'lchov birliklari haqida ham dissertatsiyalar bor. Men ko'p aytaman, dissertatsiyalar juda ko'p qilingan. Lekin Boburshunos yo'q deyman. Men orzu qilaman 3000 ta odamning orasidan 3 dona Boburshunos chiqsa, men haqiqatdan ham soda ilmiy ish qilgan bo'laman. Nimadir qoldirgan, nimagadir. Bularni aytishimdan maqsad sizlarga bir turtki bo'lsin. Boburnomaning har bir satrida o'ziga xos topishmoq yotadi deydi Abdulla Azam. Abdulla Azamni ko'p eslayman, ustoz, birga ishlaganmiz. Shu lekin afsuski Boburshunosdan voz kechgan, faqat men voz kecha olmadim. Barchalaringizga salomatlik tilayman. Bugun milodiy 2024 yilning 15-iyuli yoz faslining qoq o'rtasi. Barchalaringizga yana bir marta salomatlik tilab, bugungi suhbatimizga yakun yasaymiz. Bildirilgan fikrlaringizni albatta men hisobga inobatga olaman. Keyingi ko'rsatuvlarimizda sizlarning istaklaringiz bilan amalga oshiramiz. Salomat bo'lingizlar yana bir bor.